جاریانی سکزای مباین ده. جسمانی و یوریدیک شخص اولانی وکیلار دماندن دولت یول حرکت خوفسیزلیگی خزمت رهبریت نامیگه 5074 مراجعتلر کلیب چکن. مذکور مراجعتلرنین 57% ایجابی حل ایتلیب 40% بویچه تگیشلی تشونتریشلر بریلگن. فقارالارنی موامولارنی جایده برطرف ایتیش ایجابی حل ایتیش مقصدده باش باشقارما رهبریتنین کنلیک قبوللری تشکیل ایتیلگن. شونینگدک فقارالارنی قیزیقتیرگن سوالارگه اوز وقتیده جواب بریش اولارنی مراجعتلرنی qabul qilish hamda o'z vaqtida ijroga qaratish maqsadida bosh boshqarma mas'ul xodimlari tomonidan fuqarolarni qabul qilish xonasida ularning murojaatlari qabul qilib kelinmoqda. Bosh boshqarma tomonidan qabul qilingan murojaatlar O'zbekiston Respublikasi jismoniy yuridik shaxslarining murojaatlari to'g'risidagi qonunga ko'ra 15 kun davomida qo'shimcha o'rganish talab etilganda esa 1 oygacha bo'lgan muddatda ko'rib chiqilib, o'tkazilgan tekshiruv yakunlari yuzasidan murojaatchi fuqarolarga o'z vaqtida javob xati yuborishi ta'minlanmoqda. Shuningdek, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimining noo'rin xatti-harakatlari yuzasidan va takroriy murojaatlar bosh boshqarma rahbariyati tomonidan alohida nazoratga olgan holda mas'ullar tomonidan ko'rib chiqilib, qisqa muddatlarda murojaatlar o'rganilmoqda. Xalq davlat organlari uchun emas, davlat organlari xalq uchun xizmat qilish kerak tamoyili asosida hozirgi kunda bosh boshqarma mas'ul xodimlari murojaat yo'llagan fuqarolarning yashash xonadoniga borib, murojaatlarini o'rganmoqda.